Nimaga man shortigim dazmol qilinmagan? Oh, shohlarning shohi, siz hozirgi havoda bu shortikni kiymasangizda, men uni dazmollashga shaylanaman. Bering shortigi. 8-martga sovg'a bermasligi uchun urush chiqaryapti. Qizlarim 8-mart mudofaasini kuchaytiriladi. Nima ovqat qilyapsiz siz? Ukalarning золотой i, oilamizning quvonchi, sizni ko'nglingiz ne istasa, shuni bajo keltirurmiz. Mangami? Shortigingiz tayyor. Chalg'itma mani chalg'itma. Zarnigor, nimaga koptogingni o'ynab o'ynab qo'yib ketgansan kecha? Meni afv etgaysiz, akajon. Xokpoyizoli. Men u paytlar yosh edim, bebosh edim. O'g'lim, shu singlingni kechira qol, bir qoshiq qonidan kecha qol. Nimaga bu havo isib ketdi? Ijozat bersangiz, sizga shamollar baxsh etish uchun ventilyator qo'yib bersam. Bu nimaga tez so'ndirmayapti? Yaramas зарядчик nega sizga unday qilgay? Bilmagayman. Nimaga pashshalar uchiribdi uyga? Hozir bu orsiz pashshalarni tutib zindonband qilgayman. Nashta сок imni kim ichgan mani? Hayotimning mazmun mohiyati mana siz xohlaganingiizcha сок. Nimaga osmonga bulut yo'q? Nimaga buni bargi chiqmagan? Nimaga bu ariqqa suv yo'q? Oh, donolar donosi. Bu kamchiliklar uchun bizni kechiring. 8-mart o'tsin, birga bir gaplashib olaman. Ketdimi? Nimaga mana bu beton qattiq? Endi bunisi boshladi. Oh, ulug' sulton.